Moskva, O'zbekiston, aka ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi. Behijolat aloqaga chiqib ketsanglar bo'laveradi. Narxlari 5000 rubldan iborat, aka ukalar. Hech qanaqa dallollar yo'q. YouTube'da chiqishib, mana ishonchli deb reklama qilishyapti, aka ukalar. 005 nomerlar bilan bog'lansanglar, narxlari 5000 rubldan iborat, aka ukalar. Behijolat обращаться qilib, bog'lanib ketsanglar bo'laveradi shunaqa avtobuslarda mana. Sumkalarga pul olinmaydi абсолютный. Sumkalar ko'rib turganinglardek бесплатный mana, bagajlarga pul olinmaydi. Avtobus o'ta ideal holatda, aka ukalar. Jo'nab ketayotgan jarayonlarni ham qo'yib qo'yamiz shu YouTube kanalimizga. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, shunaqa arzon avtobuslarda 5000 rubldan iborat, aka ukalar. Bog'laninglar, старший odamlar nomerlarini ekranlarga qoldiramiz. Shoshilinglar.